Hozir mana bu Immer konditsionerni установка qilib berdik. Buni yechib boshqa joydan yechib mana shu yerga qo'ydik. Bu avvalgi turgan joyi mana bu yerda. 2 yil bo'ldi, bu yerga qo'yib berdik. O'sha paytlarda remontlar endi bitayotgan payt edi. Hozir уже bitta xalaqit berayotgan ekan. Endi hozir ichkari tomonga yo'q. Ichkari tomonga fenlarni qo'ydik. Hali ochilib turibdi anaqalar, setkasini mana endi qo'yib qo'yaman hozir. Shu bitta beraman. Nasib bo'lsa. Eski klassika remontlar. Zo'r chiqqan. Eski emas, yangicha klassika remont. Hozirgi zamonbop remontlarda bular. Ko'pchilikka yoqadi bunaqa remontlar. Avval men bu yerda turgan edim. Bu yerda yechib oldik. Endi bu yoqqa qo'ydik. 18 talik sal bu xonaga kattalik qiladi. Sotib almashtirgandan ko'ra tursin dedim. Zo'r.